Endi folga ham borma, folga ham yo, folsiz ham turma, folga ham ishonma degan. Bu Xo'p. to'g'ri. Xo'p. Lekin shu folga ham ishonma, lekin shunga borma ham qo'yma degan. Izlanish borib turish kerak Ha, demoqchisiz. shuni ko'r degan. Siz to'g'ri tushuning. Mullolar qushnash bilan protiv. Nimaga Xo'p. deganda? Ha. Ekshi Siz birinchi necha yildan beri topsa bu shuni? kishi. 40 yildan beri folsiz. Folchi yasas. Ha, biz 7-sinf, namoz 8-sinf. o'qiysizmi? Yana bir. Surishtirmasa bo'lmaydi. Bir ko'ring yana. Agar mabodo topishib qolsalaringiz, men bir tentakka pol ochiruvdim, sen qamaldingmi deb so'rang, turishni aytadi. Turishni aytadi. Oshnalarimdan yo'q. Yetti sherigi. Nasimda oshnalari qidirib topish, ular ham qiyin. Xuddi o'zidek topish qiyin. Mən onu sözləyəm istəyirdim, bana yıldı da, bütün mən deyəm. Şu kişi yıkan. Taş kardı yıkan mı? Yok, geri aldım. Şunu sözle şey yaptı da yıldı kül falan. Bir çıkan. Qanaqadir hit bor-a? Pechkani o'g'ilyapti yo'q. Biror narsa yotatganlarmi? Boshda og'riyapti. Nima narsa yo'qotdi? Chiroq biror yo'qoladi. Chiroq biror yo'qoladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimamiz pechkamiz rasvo'ldi. Pechkami? Qani? Sizni ham ko'radigan kun bormi? Kelar ekan, studiyaga. Nima deydi bu jala? Sog'inib keldim, chichisonga. Ha, xizmat. Polga kelganman, chichi. Kim? Bir tilla yo'qolgan. Kimda tilla? Kimda? Qo'shni. Qo'shningiz oti nima? Xursanam. Qancha bo'lgan uni yo'qolgan? 3 kun bo'ldi. Uni oldinroq kelasiz. Endi bilmaysan. Nechinchi yil? 20. Shu 76. Baliqmi? Baliq. Ana ko'rasan? Baliqda. Xursanay dedingmi? Ha, formangizlar. Salom. Bir yaqin keling. Bir yaqin bo'ling. Pechkan tuzatgan bo'lsangiz, ay, baqir. Ha, rahmat, bir isilib ketmay, ishlab. Повторный будет, потом посмотрим. Вырслад этими. Görüşler işinden onu çıkartken buradayım. Ne yapıyorsunuz? 100 yılın gibi ben. 100 yılın gibi. Ular ailede ne içti? Dört de oğlu bu. Yok, uyuzu otonasın içti. Ne çık kız bu? Üç kız. Altı oğul mu? Hmm. A buni o'zi biladiku qayerga qo'yganini, qayerga nima qilganini. Turibdim kecha. Uyda yo'qotganman. Uyda? Uyda ichida. Ko'rsin.
Üyünün içini görsün, kim, kim borgen, kim koygen, onu bilsin. Bursa'da deyken de bocum oy. Şu dünyada ütüp getip buralı, bir tinege hıyanat kıyanım yok. Bunun milletine mi koyuyorlar? Bunu zorbiyen bırakın, so I think zorbun da olasın. Zorbun var mı nerede? Zorbun da olasın. Bu özü bilerdi, özü kıyırga koygen kim, üyüge kim kegen, hani şunlar nazarat kısın bu topları. Kim koygen joyini hem görsün, iki joyga koygen. I think toplar. Yaşan çiçe rahmet, sağlık, amanlık. Oy, mima. Sen bir koy. Koy, koy, koy. Yo, menga emas, menga ochmang. Siz meni bir akam yo'q qolgan. Rossiyaga borib, ancha vaqtdan beri kelmayapti. Bormi akangiz? Ha. Bor odamda ayting, yo'q odam. Bor, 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 bor. Nechinchi yil u? U 87. 87 qo'yam bo'lsa kerak. Ha. Oti nima? Nasim. Bir o'n yildan oshgan. Biron kishi ko'rdim ko'rdim demagan. Bir kishiga borib edim, u dedi uylangan deb chaq qolib ketgan dedi. O'zingiz izlamadingizmi? Ha? O'zingiz izlamadingizmi? Nima? Izlab topolmadim. Rossiyaga borib keldim, topolmadim. Telefon nomeri ham yo'q-da. Oxir charchadik. Ko'rsatib bo'lmaydi. Ещё тебя, ну. Ну, сейчас я могу. Энд вот что мы хотим. Я хочу нам было. Biz haqiqat. Bu bola uylangan edimi? Uylangan chiqaryaptimi? Oldin uylanganmi edi? Yo'q. Nima uylantirmadilaringiz shuni? O'sha endi uylanaman deb Rossiyaga ketganda ishga. Shu yerdan uylantirib yuborishgan. Shu yerdanmi? Hozirlar uch uylangan bo'lsa ham kerak. Yurmaydi-ku. Necha aka-ukasizlar? Ikki. U katta o'g'ilmi, kichik o'g'ilmi? U katta. Bu balaga men tushunmadim. Bu bir vaqtiga qamalgan ham. Ko'rmadilaringizmi? Yo'q, qamalgan ekanmi? Vaqtiga qamalgan bo'lgan. Qamalib chiqqanmi? Endi bilmadim, vaqtiga qamalgan bo'lgan. Qancha vaqt qamalga yurganmi? Endi bilmadim. Qamalgan bo'lgan. Qamalgan deyaptimi? Hozir vaqtiga qamalgan. Vaqtiga. Hozirchi? Hozir endi bilmadim, shuni men ham ikkilanib qoldim. Nimaga? Nimadan qamalganini men tushunmayapman. Uni sheriklari bo'lgan kuni nimaga sizlar tekshirmadilar? Kim u sheriklari? Ikkita sherigi bor. Ikkita sherigi bor? O'g'il bolalarmi? Erkak bolalarmi? Birga ishlagan, birga yurgan, birga turgan. Endi surishtirmading. Hech qayerdan chiqmadi-da, surishtiryapmiz. Yo, yo, aytmayapti-da uni. Bu bola bir qamalgan odamlarning do'stlarini ko'rmaydimi? Qamalgan. Nima qilmadingiz? Bola chaqqasichi, bola chaqqasi bormi? Bola chaqqam menga aniq emas. Katta gap bo'lmaydi.
Şurada eğer uylandırganlarınızda bu bala basmışsınız. Hazır kıyırdalıgını topuştular. Yani buna anığı yok. O şey yakta olsa şu yaktadır. Lekin yine hiç yakışın makulamıyorum. Lekin bala o şey yakta kalmadı. Maşt hazır mı turmadadır? Bilmedim. Kırmadılarınız beni turmadan. Tavuk bölmeyip turmadak o zaman. Hani tavuk bölmedi. Hat pat iş nerede kemi yaptı? Ben biliyorsun. İş nerede kemi yaptı? Şimdi 10 yıl aldığını delilerde görüş gerek de. Arxiv. Arxivde görse böyle mi? Hazırda. Hazır bana. Hazır. Hazırda böyle kanarsan bana ait veriyorsun ki. Tılos kıyırda. Hazır. Ben kırayım. Hazır. Ben şu anık böyle yaptı da. Düşünüyorsun mu? Bir hareket görüyorum. Vakti gelirken kamalgan bana. Şu turmalarda hem tekiriş gerek. Kamalgan eken mi? 6 yıl, 7 yıl aldığınlarda görüş gerek de. Bu şu kamalgan vakti kaç onda premier ne değil? Şimdi oldun rok kamalgan. Kiyin onu anığı yok. Yenen de bilmeydik yani. Bize yeni bir malum emez. 6 yıl oldun mu kamalgan dedi. 6 yıl oldun kamalgan eken mi? 5 yıl 6 yıl saplanıyor. Kayırı da çandığı var bu balanı. Balanın çandığı korunu göbesi gerek. Ne mi çandığı öyle? Şimdi doğru çizik. Ne neden baban şu? Bilmadım doğrusunu adam bana. Operasyon bu mı? Yo operasyon bu mu gelendim de evde katil bu gandır da. Çilin adı koy. Var yıkılgı ama. Yıkılgı ama. Şu şiramı şu neydi? Şandığı var bunun. Bilgisi mi var? O bilinir bilinmez mi? Kornuda gelmez. Barbar var. Var var. Ha. Palasa. Doğru. Hmm. Var mı? Bunu izlep topsa böyle abi. Sürüştürün. Yani bir korsanız ben adamım. Numaradaki... Yani bir gel. Bu balanı menge neçe yıl aldım. Bu kimin bunu korsatken? Korsatken? Kimdir menge korsatken? Şu balanı mı? Yani şu balanı. Sizge kebi oçurgan mı? Oçurgan, lakin hazır mı izler mi yapın onu? Ben ikinci martaba görüşüyorum onu. Şu bolanı mı? Yana bir körüngede bir hareket koşu. Bir ilacı bordu bu ne sana? Yana bir körüngede. Yana bir körüngede. Bunu ben bir sürüştürmesi bu. Bir körüngede. Eğer mabodo, mabodo. Top şu kozalarınız. Ben bir tentaki polocuruyum. Sen kamaldın mı deyip söyleyin. Törş, törş ne aytadı? Törş ne aytadı? Nima uchun, nima ish qilgan, hammasini aytib beradi. Siz ancha vaqtdan beri bunday qolmoqchisizmi? Biz yo'q. Ha? Biz yo'q edik. Ha, bo'lmasa, faqat karta bilan, ha? Siz qayerliksiz? Men Boysunlikman. 8-inchi. Boysunni qayerdan? Boysunni o'zidan. Qayerdan? Nima, Didorkam, Didorkam. Ha? Didorkam men. Pasurxi bor, nimasi bor, Boysunni o'zi bor. Har xil joyi bor bu. Ha. İki kişi bile işleyen olar. Demek ki şu iki kişi ait mi yaptı onu? Kıyır geligen ama. Hı. O iki kişi. Onu bir... Bilal Muhammed deken bir aşınası var idi. Ha? Yani bir aşınası var idi. Ha? Uşlarım benim için ait mi yaptı mı diyeyim anda. Şuraya ait işleri de ait mi yaptı onlar. Onlarım yok. Görünmeyin onlara. Demek ki görünmeyin. Tavuğu mu yaptı? Anacı iki onu uşlayın. İki kişi bugün kapı. Muhammed'in ismini bilersin mi? Yine neçe kolam kursun. Yok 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 yok. Onlar da. O atanı bilerdiler de yine bilmeyiler de. Yok. Toğulganını kaydın bile. Oşunlarım da yok. İki de şiir gibi. Bu Nasım'da, Nasım'da oşunları o kıdırıp topuşmuş. Onlarım kıyın. Özü de topuş kıyın kolamdılar da. Neç kız sizler o donada? Neç kız neç oğul? İki oğul, üçte kız. Beşte mi? Ha. Bir de altıda bu. Altıda da yaptım bir gün. Kim yani? Düşken mi ya? Ya bilmiyorum ama ben de. O altı çilli düşken de yaptım ama da yaptım. Yani bir tabi orada yaptım. Kaç oldu şunu ketkeni? Hakiki ketkeni. Hakiki ketkeni bir 12 yıllar olmayınca.
Topu doğru. Yani yenge ne 10 yıl dediğimiz. Şu 10 yıl 10 yıldan aştı değil mi onu? 10 2 yıldı içine neçe yıl kaplaştınız? Bir 2 yıllar kaplaştırdık. Kim üzüldü alaka? Alaka üzüldü. Bir aragana bir telefon kıldı şuradan yani. Onu vesi Respublika boyu çabası kadar yapalım da şu nasıl bunu? Respublika boyu olmadan cöyü... Belkim, belkim kamakhananı mı görünüzler? Belkim horjge mi çıkan bana? Horjge mi çıkan mı? Horj değil yaptı mı? Horj değil yani. Onu yül var da bunu. Yülge çıkan. Şunu çetilge çıkan. İki yıl. Lekin bu aynı kamakı düşken. Neme sebep düşken ben bilmiyorum. 6 yıl oldu. 7 yıl oldu. Belkim özü günah kıyken, belkim burada günahı şerik kılıp vurup yuvarlayan. Yani özüm bilgenden hazır bir balı 3 yıldan beri burada üçün yatıptı. 3 yıldan beri Rusya'ya. O benim için şu turmağa yatıp mı değil mi? Yok, Rusya'ya yatıp. Ha, şu Rusya'ya. Beni özüm de adamları yatıptı. Burada üçün yatıptı. Düşündünüz mü? Belkim bunu hem şunu da yıkıyken. Masalan shu yerda mana shu nimalarni arxivda ko'rsatdi chiqadi familiya. Qarangki, mana shu endi degan chamaz zrosliku dangalak deraman. Bilaman. Shu shu jinlar yordam beradi deydi. Shu yordam bo'lsa shu jinlardan yordam so'rash kerak. Yo'q. Nima mavjud bu? Bu o'zi bunday. Bu o'zi kallası qayerga nima qilgan bo'lsa shu yerga ketgan, bir marta qamalgan, uni masalan agar davlat haqiqiy nima qilsa buni topadi. Shu bironta jinni jo'natsa bo'lmaydimi uni chaqirtirishga? Yo'q, yo'q. Mumkin emas. Mumkin emas? Hozir necha yoshga kirdi shu bola? Hozir 32 ga kirdi menimcha. 30 yoshdan oshdi. Yo'q. 87 bo'lsa 32 ga kirgan bo'ladi menimcha. Adashapmanmi? 31 ga mi? 87. 87 dilarom 40 dan oshib. Yo'q, 40 ga kirmagan. 30 32 yo'q. 87 hisobmi? Hisob. 29 30 ga kiryapti. 29 30 ga? 29 30 ga kiryapti. Ha, o'li yosh buday. Yosh, yosh. 87. 87 bo'lgan. 2007. 20 2017 30 32 ga kirib. Aytdim. 32. Hol u yoqqa 40 ga borgan yo'q. Menga qarang, mana menga 29 30 yosh chiqyapti. 2 yosh u nima bizga bilishni. Ha. Buni topsa bo'ladi. Harakat qilmasin. Nima majbur qildi buni bu yoqqa chiqishiga yo nima hayron qoldim. O'zi kasbi nima edi buni? Ta kasbi malyarmi shunday malyar bo'lgan. Icharmidi? Yo'q. Vaqti ichganamda. Bilishim mumkin ko'rmoqchi bo'lganlar. Rossiyada bo'ladi hamma narsa. Buni izlangizlar. Biroq ayol kishi, ayol kishi bormi bunda? Ayol kishi yo'q bu yerda. Ayol kishi yo'q. Yo'q. İkide erkek bilen üç kişi işledim. Yani bir de bir folbunda bulganım ki ayol kişi bu. Üçte balalı bulgan. Yok. Üçte dedi. Balalı bulgan bu sakın ben size ayağınızı öpemem. Üçte balalı bulgan dedi. Yok. Kendi dedi o şeka dedi. Sıkı bulgan dedi o ayol dedi. Yok yok. Sık sağlık degen kaptı gözü yok. Hiç nasıl yok ha? Fakat bir kamalgan day keyin bir yölge çıkan day. Balkim harcıga balkim bir... Balkim Türkiye'ye ama balkim boşka joyga. Men kimga ishonishdan bilmay qoldim. Chiriz-chiriz bo'lib ketganda bu bola. Lekin ikkita sherigi biladi. Qayergadir badanida chandig'i bor bu balani. Ikkita sherikda topmasa. Menimcha shu. Mana bunday palasa mana shunday. Ha, shu Shuhrat biladi mana boshqasi. Ikkita sherikda topmasangiz topolmaysiz. Siz necha yildan beri shunday? 40 yildan beri. Polchi yasas. Ha, biz 7-inchi hammasi 40 yil bo'ldi. Namoz o'qiysiz? Endi namoz baholi qudrat. Xohlasangiz o'qiysiz, xohlamasangiz. Men yana bitta narsadan savolda qo'rqib yuribman-da, mana folga borsang islomdan chiqasan, dindan chiqasan deydi. Shu gap to'g'rimi? Payg'ambarimiz aytgan ekan, savol. Bunday bo'ladi. Siz to'g'ri tushuning. Mullolar qushnosh bilan protiv.
Nimaga deganda savol. Qushnoshlarga axborot keladi, mullolarga axborot yo'q. Ularga qayerdan keladi axborot? Xudodan u, ularga axborot yo'q. Shuning uchun qushnoshlarda yo'qtirmaydi. Bizga axborot beradi. Masalan, mana shu bugun men sizni ranjitdimmi, yo mana bu yaxti bir haqini yedimmi, yo noto'g'rimi, mana shu kecha bizga jazolaydi. Uni o'zimiz bilamiz, tepadagi xudo biladi. Mullolar unga qiziqmaydi. Sizlar ochishlaring kerakda, to'g'rimi? Yordam berishlaring kerakda, shunday bo'libdi. Xudo bergan. Ha, Xudo bergan. Mana masalan, shu yil bo'lgan voqea. Bu hech bir yong'oni yo'q. Mana yerda bir ikkita qiz bola yotibdi, men ana yerda o'tiribman. Abidlarga shunday kuchli shamol nima kelyapti? Shuni o'tiribman, mana shu ikki uyimizda aramizdan bir xotin bir qo'lida 8-9 oylik bola, o'ng qo'lida. Chap qo'liga etalatmay bola. Men aytdim, dedim, bu dedim, pajar qildi, 3 kishini bildiradi dedim. Keyin haligi yarim soatdan keyin darvoza taqilladi, taqillaganlar, chirillaganlar bular uyg'ondi. Moma dedi, kim dedi, men aytdim, uni qo'y kuyib ketsin dedim, shunday dedim, ko'rdim dedim. Bular dedim, yosh dedim, menga o'xshagan o'rta ayol bo'lganda dedim, rahim shafqat qilardi dedim. Bular 3 kishini o'ldiradi dedim. Bekor aytibsiz dedim, mana ko'rasiz dedim, ko'rasizlar dedim. Abeddan keyin ana moma o'ldi, Adolat moma. Undan keyin aynagi bola avariya bo'ldi, bir xotin o'zini osdi. Вот, видишь как? Bizga axborot beradi shuni. Shu axborot qayerdan keladi? Shu jinlardan mi? Alloh tamrandan keladi. U har kimga kelmaydi, har qanday qushnoshga ham kelmaydi. Alloh tarafdan u. Meni bir akam bor, 38-yil u kishi xudoga ham ishonmaydilar, lekin menga ishonadilar. Chunki biladilar u kishi. Har kimga ishonmaysizga ishonmaydi. Bu noto'g'ri-da u. Yo, to'g'ri, akamni qilig'i to'g'ri, chunki menda o'sha narsa bor. Tushundingizmi? Mana masalan, mana shu opam, mana shu opam, ayla, o'zi buva. Bu yoqdan telefon keldi, nar yoqdan. Mazasi yo'q qurbon qoldi. 3 kun oldim men bezovta bo'laman. Bezovta bo'laman, keyin telefon qildim, Nigora qiziga telefon qildim, Nigora qiz aytdi, "Enam mazasi yo'q" dedi. Tuxumim qurilsin, sen doktorga olib boringlar, shunday hisob kitob qilsam opam zaharlanyapti. Dori beryapti. Bo'lmasa opam shu yerchiga, men bu yerga. Ne ujulim men uni dori yeganini bilaman. Shunday hisob kitob qilyapman, bir narsa tayyor turibdi. Ana shundan zaharlangan, voh dedim, bu yog'li bo'lsa dedim, opam joyiga o'ladi dedim. Shunday qon qaqshib yig'layapman. Katta akamga telefon qilyapman, aka. Boring, qatiq ichsin, qatiq ichsin, boring, qatiq ichsin. Hech kim menga e'tibor bermaydi. Sizga o'xshagan bir tentak o'kam ham, qurbon qil, sen tentaksan deydi. Yo'q, men tentak emas, hisoblab ko'rdim shuni. Kim? Dori, kim bular o'zi ishondi. Yana shuni qizi, mana shu opamning qizi menga telefon qildi. Xola, xola dedi, men dedi, xayolimga cheta dedi, oilam notinch dedi. Menga fol ko'ring, tur yo'qol dedim. Bir ikki kun yurdim, yana telefon qildi, yana tur yo'qol dedim. Axir men aytdim, shu ham odam dedim. Meni dedim, tutqoq qilib shunday deyapti, fol ko'rayin dedim. Fol ko'rsam, hisob kitob qilsam, yeri ichib bir joyga o'lyapti. Tasavvur qiling. Keyin men aytdim, men to'g'risini aytdim, Nigora dedim, qizim dedim. Sen o'zbeksan, sen tojiksan, ular o'zbek dedim. Tarixda nasaq bo'lmas sen dedim. Eringni dedim, ehtiyot bo'l. Bir joyga yiqilib o'lsa, bir umr nasaq bo'lasan, tarixda qolasan dedim. Chunki u ichi uchida. U bilmaydi o'zini. Nima qilay dedi. Opamda qiz aytdi, nima qilay dedi. O'g'lingni qaravul qo'y, iflos dedim. Qaytib qaravul qo'y. Men aytdim, do'konma-do'kon abetdan keyin yursin, qaravul bo'l dedim. Bir joyga o'lib qoladi, baloga qolasizlar dedim. Keyin dedim, o'zbeklar seni kechirmaydi dedim. Siz oldindan aytib berdingiz ham. Oldindan ol, hech gap bo'lgan. Nima deyapti-da shuni? Pol ko'ring deyapti. Tushunyapsizmi? Pol ko'ring deyapti. Men pol ko'ryapman. Eri ichib o'lmoqchi bo'lyapti. Tushundingizmi?
Кейм мен айттым, қызым, хеч гап йок, эринген чығаяпты. Эринді не мақылай? Мен айттым, эринді ичіп кесе дедім, бір жойга таппы көчеге өліп қоса дедім, сен хотына қылды, егіп омады, йо хотыны өлдіріп, йо опорып, шуяқа тайлады, дейді дедім. Не мақылай дедім, мен айттым, дөконларға қарауыр қой, ішмасын, ішсем судырак опке дедім. Хапты өткен йок. Мана бетім құбылы. Хапты өткен йок. Бір күні телефон қылыпты. Хала, ерім қымылламайды. Немеге қымылламайды? Докторға тез жүгір дедім. Докторға звонды қылғанша үйде жоны шыққан. Шу күні ішкен ер оқытушы мектепке барған. Бір менге ұқсаған шалла қайтқан хатынын кетті саат үйіне деп алдаған. Ондан кейін бір Құдажойы хатын айтқан, "Негораппа, негораппа" деген, "Еріңізді алдады" деген, "Тез шығың" деген. Кейін шығып алып кеп үйге шындай yotqirgan shunday jon chiqib ketgan. Qarang, yo'q, mana bu. Ana u parda bo'y bo'ladi-ku. Sizlar qo'llab berasizmi? Men yana avtanga rahmat. Hayotda qo'l bermayman. Qo'l bergan u iflos narsa. Ha, haqiqat. Bo'lmasam qayerdan kelgan mana bu? U Alloh tomonidan menga bergan uni. Ha, u mana siz har kuni zadaniya bo'ladi dedingiz-ku. Ha, mana shu bugun men kamchilik qildimmi, mana shu kecha jazomni olaman. Ha. Bizga ana shu muqarrar. Biyaqara o'g'lim, men o'g'limga o'xshaydigan o'g'lim. O'g'lim mana Yusufga o'xshaydi. Bir yili unda qushnoshlikda olmoqdi. Yusufga o'xshaydi. Biyaqara. Ah, Yusufga o'xshaydi. Ha, Yusuf. O'ndagar mana faqat manaylari bo'lmasa Yusufni o'zi iflosda. Biyaqara. Hali ko'rasiz Yusufni o'zini. Ha, men ham Yusuf debman. Biyaqara, bu qushnoshlikda olmoqdi. U yosh edi. Shu nimasiligidan nima bo'ldi? Mening o'g'limning yeqori sumalakka tushdi. Ovsinim sumalak qildi. Sumalakka tushdi, keyin bizikiga bu sho'rchiga qidirib bordi. Mana u singlim. Qidirib bordi, keyin men aytdim, "Ey uka-uka" dedim, "O'g'limning izidan dedim, boraman" deb turdim dedim. "Yur sen ham" dedim. "Ha, yur" dedim, "Ay, borib kelayik" dedim. Keyin shu ovqatni oldikdan mana bu singlim bilan ikkovimiz borib, ana nom bir katta o'g'lim bor edi, shunim oldiga bor ovqatni yedirib, endi qaytyapti dedim, ishonmaysiz. Bir jigit nervi xurotdan shunday qildi-da, "Ha, qo'shnimiz" apamga gapirdi. Апамға ғапырғаны мен үшін бір түнді ішім төгіліп кет. Әнді, қырған пачы болмаған онда. Шу жігіт әйті, қала-қала деді, апа деді, тез барым деді, мені онамды әйтін деді, онам қиымымды ап кесін деді, терапевт еткен әкін. Тез деді, әйтін қиымды ап кесін, мені жоп берді деді. Кейін мұны сіңдім, шу жігітке шындай қаратты, "Ә" деді, "Бия қара апа" деді, "Бұл кімдерің болады" деді. Мен айтым, "Үка" дедім, "Қошынымыздың оғылы" дедім. "Әгер мана шындай" деді, "Апа" деді, "Шу жігіт" деді, "Бір ой я яшайды, я яшамайды" деді. "Ішансаң, әгер ұлым, о баланы хеч кім ойлады" деген жоқ. Апам нема деді, бала. Апам нема дедің, "Бекор айтыпсаң, бұл педагог та, оқытушы да, бекор айтыпсаң" деген, "Екі хатыны бар" деді. "Оң хатыны бұл сен" ойлады дедім. "Ай, шу" деді. "Яна қайтып келгенімше" дедім, "40 өткен болады" дедім, "Сұрайман" дедім. "Өлімім айтмаймын" деді апам айтты. "Мені хамсаңды" деді, "қандай өледі" дедің деді. "Мұны қара" деді, "көздері қатты-қатты мұны шүтіп тұрыпты". Бір мен әгер апамға гапырмағанда, мен оңға ішім жоқ еді. Дедім, "Нема оны өледі" дедің деді. Мен ұзақтан келдім, сауалдарымды көп-көпті сауалдарымды беріп олай деп едім. Мен ана шындай тартышмасам мен ішмес дедім. Қол бермейсіз, а? Жоқ, мана нон тұрыпты. Кел қараң. 40 yildan beri insonga qo'l berish. Sizlar hech kimdan qo'l olmagansiz. Bo'lmaydi. Qo'lam olmagan. Menga qarang. Qo'lam bermas shu narsa. Alloh bersa to'yimlik deydi, banda bersa ko'rimlik deydi. Alloh bermagan qo'lni men sizga qaytib beraman, savol. Ha. Yo, savol. Yo, bo'lchindim men. Qarang, nimaga millionlar yomon ko'radi deyapsiz? Endi yomon ko'rgan aytayapman, ularga axborot bermaydi. Ular shu Qur'onda nima bo'lsa shuni. Yana bir savol. Mayli, u yog'ini ham qo'ying. Ana endi mana shu jigit, mana ko'zi lo'langlab turibdi. Mana shu jigit shu buyilada bir xotinni olib keldi. Mana shunday shishib ketgan bannisada taptarang. Ana bo'ldi. Endi kim men aytdim, buni qaytarib yubordim. Xudo bir qaytarib yubordim. Men aytdim, men dedim, o'qigan haqim bo'lmaydi dedim, tur yo'qol dedim. Ketdi ming-minglab. Bir vaydi bu yoqqa keldi, "Meni og'oyni nimaga ko'rmaysan" deb.
Amin aytdim, og'aning bo'lsa 200 ni bu yerga qo'ysin dedim, men o'qiyman dedim. To'g'risida, men mehnat qilaman, olaman-da. 200 ga nima beradi hozir? Bir qo'y bermasa. O'qitdim shu. Keyin bu yerga aytdi, sen o'qitay, sen o'qiy ber dedi, bu yerga aytdi, men pulni yetkiraman dedi. Mana shuni yarim soatga men pissaytirib yerini chiqardim. Nima chiqardim men? Ha, mana, hayli. 1 million. Rasinka pulot davoladi. 5 kunmi necha kun yotdi dedi-a? Xudo xolasmasin esimga yo'q. Kami 5 kun 7 kun oralig'ida bansiz yotdi. Mana shunday ko'zlar ko'rib tushib ketdi deb o'ylaysiz. Shu ayol yashadimi? Hozir otdi. Xotiningiz, ha, xotiningiz bo'lmasdi. Yo'q, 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 yo'q. Qaynog'imdi. Qaynisingizmi? Qaroch bojasi. Keyin qarang, ko'zim masalan qarang, doktorlar shuni davo topolmadi. Mana shuncha nima qildi. Keyin kimdir bir tentak aytibdi, shu Qurmonqul momoga olib boringlar debdi. Olib kelyapti. Men buni chiqarishga men jonim mana yerimga keladi. Masalan, men 10 ming, 20 ming bilan o'qiy olmaymanda uni. Yana bir gap. Bu savol shuning uchun aytdim. Masalan, mana Qur'onda, mana Qur'onda 32 surra, 28 surra, boringki 41-chi surra. Shuni nimaga ketishini bilmaydi shu mullolar. Bilmaydi, haqiqatan ham. Nima kasalga, u nimaga u bilmaydi. Yo'q, ko'p mullolar bor-ku masalan. Bilmaydi, bilmaydi. U qadim mullolar edi. Masalan, 41-chi surra bu kasalga davo. 36-chi surra bu kasalga davo, 21-chi surra bu kasalga davo edi. Hozir uni bilmaydi. Hozir uni qo'shib hammasini o'qiydi. Xo'p, endi ular bilmasa siz qanday qilib bilasiz? Men endi 72 ga kirdim. Aha. 72 ga kirdim. Men qariqaman. Men qariqaman, men Xudo bergan. Men vaqtiga tushimda mana shunday bir birov olib kelib menga ikki yigit keldi uyimizga. Ikki yigit keldi. Portfeli bor, mana shu xontaxtdan ustiga shunday bir qaro portfelni qo'ydi. Bir jigit kissasiga mana shunday sop kartani olib kelgan ekan, men xabarim yo'q. Keyin aytdim, "Mama" dedi, "Bizning gapimizga nima kirmaysiz? Bu kulguli. Bu haqiqatan ham kulguli." Keyin, "Nima bizning gapimizni olmaysiz?" dedi, "Mana shu kartani oling" dedi. Men aytdim, "Olmayman" dedi. Bu olmayman deb yurdi-da. Olmayman dedi. Menga dedim, "Keragi yo'q" dedim. Men dedim, "Faloncha boydi balasiman menim. Sho'rchi rayonida sutimini balasiman menim." Haqiqatan ham. Men dedim, odamlar nimasiga zo'r emasman dedim. Yo'q dedi, olasiz dedi. Shu ikki jigit. Shunday portfeldan bir narsani chiqardi, menga berdi. Keyin u balay ta dedi, olar ekansiz-ku dedi. Nima balani dedi, uni nima narsasini oldingiz-u, meni kartamda olmaysiz dedi. Keyin ikkita kartani kissasiga qoldirib qolganini berdi. Mana shuyitib qarjayapti bala. Mana shuyitib qarjayapti mana. Ko'rsatyapti senga. Men ko'zimga mashtiryapti. Oling, oling deydi. Keyin, men aytaman, olmayman deyman. Qarasam, mana oq joyi bor-ku. Mana oq joyi. Mana kakras. Ana shu yerda hammasi eskicha yozuv. Mana betim qoblar. Eskicha yozuv? Ha, mana shu kartani girdiga qarasam, mana shu oq joyi ves eskicha yozuv mana. Ha. Mana. Hozir ham bormi? Yo'q, endi tushimda. Tushimda, tushingizda. Tushimda. Keyin men aytaman, yotoba deyman. Nima uchun deyman bu karta deyman. Nima uchun buni cheti eskicha yozuv deyman. Keyin aytdi, ishing nima dedi. Shuni ol dedi. Keyin aldab-aldab menga qo'limga berdi. Mana shundan keyin men shu polocha degan bo'ldim. Men agar 40 yil qiron kelsa ham qo'l bermayman. Birov menga bermaganimda. Men qo'l olam demayman. Yana bir gap, abort qildiram demayman. Xudodan qo'rqaman. Necha kishi keladi? Ha, abort qildirding dedim, qildirmading. Qizingni bermang bo'lmasa deyman. Ha. Nimaga qildirasan abort? Shuni Xudo berdimi, balali bo'l deyman. Mana shunday narsalar o'zim tegganman. Nima bo'lyapsin meni qalbimda? Telefon kelyapti-ku. Qalon yozdi. Mana telefon. Bu jinoyat emas. Mana telefon. Mashinada olib qo'yildi, og'ay. Mashinada olib qo'yildi, Hasanni chaqirdik. Shuni choynakda choy namlovdim, qurolay yuqoriga. U bir oldim, bir piyola ichdi, men choyga sop ketgan. Choyga sop ketdi. Men qo'rqdimki, apotga qo'ydim. Keyin qarang, shundan Hasanga men ikki piyolani termosdan suv bilan aralashtirib berdim. Hozir beringlar. Shuni og'ayni qilganmi? Xudogay qilgan, kelinning nimasi qilgan. Keyin bo'lsa uni Hasan endi qarang, yana bitta savolim bor-da. Ha, bu Qur'onga yozilgan-ku baribir. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytganlar, folga borganda 40 kun namoz o'tmaydi.
Ay, bala. İslamdan çıkardı deyip. İslam, İslam. Masalan biz. Aytilganmi? Menga qarang. Ha. Gapdi. U ko'chirma, u ko'chirma. Mana qarang, bu Qur'onni aytilganda bu narsa. Qur'onning nusxasi tog'i toshlar orasiga ko'milib yo'qolib ketdi. Ularni tuya tirkovlarga olib borib g'orda ichiga ko'mib ketdi, ular o'lib ketdi. U hozir ko'chirma. Masalan, mana men qushnojman. Men hozir katta gapira olmayman. Men ishonmaysiz gapirganimga. Mana ko'p ishlar qildim. Yo'q, endi men prosta bu bor narsani aytyapman-da, ko'p mullolar aytadi, qorilar aytadi, kitobga ham yozilgan. Yo'q. Payg'ambarimiz meni ummatimdan emas, agar xolga bo'lsam deb aytganlar. Nima? Shoshmay turing. Borma, siz ham turma degan. Shunday gap bor, ha, shuni ham so'ramoqchiman men, ha. Qadimi nimalar bir folchini nima der ekan? Qohin deydi. Qohin der edi. Ha. Qohin. Shu qadimdan bo'lgan-ku shu qohin. Ha. Bir qohin menga o'xshagan bir qohin bir sizga o'xshagan balani aytgan. Shunday kelavergan, u bala aytganki, meni degan taqdirimni ko'ring degan. Sizga o'xshagan qohinga sirich kelganda, siz qohinmisiz degan, ha degan. Bo'lmasa men taqdirimni ayting degan. Xo'p. Taqdiringda nimaga aytaman? Nima qilasan desa, qiziqaman, ayting degan. Keyin aytgan, sen degan ota-onangning farzandi emassan, sen begonasan deydi. Yo'q deydi, men deydi, ota-onamning balasi, yo'q, seni asrab olgan deydi. Yana ayting deydi. Sen deydi, o'z otangni o'ldirasan deydi. Yana ayting deydi. O'z otangni o'ldirib deydi, sen boshqa mamlakatga borib poshsha bo'lasan deydi. Keyin yana nima-nimalar deydi? Keyin haligi bola keladida ota-onasiga yopishadi. Ota-onasiga yopishadi. Ota-ona deydi, men deydi, nimaga deydi, asrab oldingizmi deydi. Nimaga to'g'risini aytmaysiz deydi. Yo'q, ular aytmaydi keyin. Qayerdadir bir odam keyin aytadi, haqiqatdan ham shuni asrab olgan ekan keyin. Keyin bu bola bir falakni gardishi bilan bir joyga safarga ketmoqchi bo'ladi. Shu qohin aytgan bola. Safarga ketadi, keyin ikki tog'da arasidan shu bir mamlakatga ketmoqchi bo'ladi. Qarasaki shu yerda tog'ning ikki tarafiga odam tirband turibdi. Balani o'tkargani qo'ymaydi. O'tmanglar deydi, o'ldiramiz deydi. Keyin u bolalar ko'p bo'ladi, ko'p bo'lgandan keyin ha poshsha bo'lganingdan keyin deydi, sen o'gay onangni olasan deydi. O'zingni o'gay onangni olasan deydi. Keyin shu shu yangi qohin aytgan. Ilgari ham bo'lgan. Keyin shu yerdan daradan bola hujum qiladi, ko'p odamni biriktirib o'ldiradi. Keyin shu darani arasidagi bir bola mana bu kishi bo'lsa qochib ketadi. Qochib ketadi. Men deydi, ko'rmasin deydi. Meni ko'rsa deydi, o'ldiradi deydi. Tog'da tepasiga cho'pon bo'lib ketadi. Keyin yildan yil o'tadi, oydan oy o'tadi. U shu bola o'tib ketadi, u yoqqa borib nima ishlar qiladi, poshsha bo'ladi. Poshsha bo'lgandan keyin u bola hali uylanmagan bola bo'ladi. Uylanmagan bola bo'ladi. Keyin yugurib-da yursa bir xotin giljin-giljin o'tayveradi. Keyin uni yaxshi ko'rib qolgan bo'ladi. Keyin falakni gardishi bilan shuni oladi. Keyin u yerga tekkan bo'ladi. Aytadi, mana shunday shunday deydi. Haqiqatdan ham keyin haligi tog'dan kelgan bola pastga inadi. 10 yildan keyinmi, 15 yildan keyin yengandan keyin aytadi. Ana shu balani aytadi, o'z otasini o'zi o'ldirdi deydi. Ana shu tog' orasidagi bir odam deydi. Ichidagi bir tog' o'zining otasi bo'lgan. Otasi bo'ladi deydi, ana shuni o'ldirdi deydi. Keyin bu mo'sh taqdirga yozilgan narsa. Ha, yo'q, taqdir endi qo'xim bo'lganda shu qadimda ham. Qadimda ham qo'xim bo'lgan. Ha, otangga rahmat. Qo'xim bo'lgan, uni hech kim tarixda inkor qila olmaydi. Lekin shu qadimgi, yo'q, qadimgi bo'lgan bilan nima Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam shu narsaga qarshi turganlar-ku. Qarshi turgan bilan u yerda bilasizmi, necha kishi bo'lgan? Xristian bo'lgan, evrey bo'lgan, hamma qarama-qarshi bo'lganda. Millatlar bo'lgan. U menga qarang, hech kim, mana masalan, men manovga, mana shu balaga g'oliblik qilaman. Men g'oliblik qila olmayman, ojizman. Chunki men bittaman. U islom diniga hamma qarshi chiqqan. Shu paytma. Hamma xristianga ham bo'lgan, evreylarga ham bo'lgan, u hamma millatda bo'lgan. Ne to'lka bu? Tark etolmaysiz.
Keyin oxiriga shu poshsha biladi. O'g'ay onasini olganini bilib, keyin men deydi poshshaman deydi. Menga deydi hech kim jazo bermasin deydi. O'zimga o'zim jazo beraman deb ikki ko'zini o'zi o'yib oladi. Onasini olganini. Endi qarang, nimaga mana gap bor-ku, folga borma, folsiz yurma degan gap. Shu gap qanday u nima degan? Endi folga ham borma, folga ham yo, folsiz ham turma, folga ham ishonma degan. To'g'ri. Lekin shu folga ham ishonma, lekin shunga borma ham qo'yma degan. Izlanish borib turish kerak degan. Ha, shuni ko'r degan. Izlaganga imkon bo'ladi. To'g'ri kelib qolar. Ha, strechka. Balkim oldindan biri bo'lmasa biridan bilib olasiz. Yo'q, endi mana mullolar har kuni Qur'on o'qiydi, qorilar shuncha mana Alloh so'zlarini aytib, bir Alloh o'ziga o'zidan duo so'raydi. U ko'chirma, u ko'chirma, hammasi. Yo'q, ko'chirma emas. Xudoni Allohda bitta bilaman-ku. Bitta nimasi bor, va'dasi bor. Mana Injil o'zgardi. Undan keyin Bibliya tushdi. Undan keyin Tavrot tushibdi-ku, keyin Bibliya Tavrot Bibliya tushdi. Oxirgi Qur'on ham o'zgarmasligi uchun Allohning o'zi qasam qildiki, qiyomatgacha Qur'on o'zgarmaydi. Bitta nuqtasi ham o'zgarmaydi. Yo'q, siz nechinchi yil? 91. Hali maladay. Birinchi qara, maladay. Birinchi 10 sahifali bir nimani jo'natdi. Unga odamlar. Yo'q, shu jo'natilgandan keyin mana nima o'zgarmadi-ku, to'g'rimi? Yo'q. Qur'onda ko'chirma ko'p bo'ladi. Ular oldingidan qolib ketganda, balkim o'zgartirsa. Bu haqiqiy. Qur'onlar vaqtiga tog'u toshlarga hozir o'zgargan demoqchisiz. O'zgargan. Masalan, o'zgarmasa, menga qarab o'zgarmasa, nima uchun shu oyatlarni qaysisi qaysi kasalga, qaysisi qaysi? Yo'q, endi yerdagi oyatlar kasalliklarda davolash uchun emas. Davolash uchun emas. Yo'q. Davosi bor, davosi bor. Ko'ziki bor, ko'zdiki bor, suyagdiki bor, quloqdiki bor. Qur'onda, Qur'onda fizika, matematikadan tortib to' boshdan oyoq vest dunyo, mana shu hamma narsa tushuntirilgan. Bu yerda qara o'g'lim, bu yerda qara. Mana shu Yosin surasi 70% insonga salomatlikka foydasi bor. Bilasanmi? Bor. Ha, ortanga rahmat. Yana nima deysan? Yo'q, bor, unday narsa bor. Qarang, mana sizni ko'zingiz og'ridi. Sizga biz nun harfga itoat qilamiz. Nun. Nun degani nima degani? Hali siz yo'nsiz, hali. Hali bu mikrosaysiz. Yo, men aytmoqchi bo'lganim, u to'g'ri, har birta mana shu kasallik yoki biror narsani mana shu oyatlar aytiladi Qur'onda bor. Boshqargan. Duo bilan boshqargan. Qur'onda aytilgan mir malax. Kirmi kija mir malax. Moru g'unda degan. Mana shularda oyati bor. Qani shuni oyatini menga mullolar isbotlab bersin, men tabonini yalayman. Ana savol sizga. Kirmikija mir malax moru g'unda. G'unda tushuntirib beringchi nima ekan? Nima ekan? Mana siz bilsangiz. Men Qur'onni yo'q nimani bilmayman. Hali siz bu yerga qarang. Men hali yoshman. Sen yosh bo'lsangiz nima qilasiz? Shu savol beryapman, shu bilish uchun shu narsani. Bu yerga qara o'g'lim, sen hali hech nima bilib qo'yasiz. Sizga ham qiziqmi shu narsa? Sizga rahmat. Men ham vodi to'g'risi qiziqib ketdim da, masalan. Bilmagan narsalarimni bildim. Siz aytinglar, bizlar bilib qo'yamiz. Aytgan bilan uni menga Alloh bergan. Uni men sizga ko'chira olmayman. U har kimning bilgani bilan. Yo'q, siz menga ko'chiring deganim yo'q, men xohlamayman degan narsa. Bildim. Ma'nosini tushunay deyapti. Ma'nosini tushuntira olmayman u. Vaqtiga bobolar shu duo o'qib, suvni chappa qaytargan. Ana shu Qur'onlar yo'q. Ham yo'q, mandayda duo payg'ambarlar qilgan duolar. U adilni, lekin u boshqa bir kitob qilib nima qilingan, lekin Qur'onda faqat Allohni o'zini so'zlari. O'zini so'zlari, yo'ni surralari har biri bir nimaga doir. O'zi bir tahorat qilib yurishdi o'zi, bir kunga 5 mahal shu egilib, bukilib, mana bu rukiga, sajdaga borgan payt mana shuni o'zi. Bu bir odamga sog'lik beradi bu narsa. Mana shu Muhammad payg'ambaringiz ham sallallohu alayhi vasallam. Endi u yaqin aytmaymiz. Muhammad payg'ambarimiz ham ikki tog'ning orasiga ketib bersalar,
tog'lardan sado chiqqan, o'qing, o'qing, o'qing degan. Yo toba. Men hech narsani bilmasam, qayerdan o'qiyman deganlar. Keyin Bibi Xadijaga kelib aytganlar, toba, men qayerga yursam ham o'qish, o'qish, o'qish deydi. Men bir narsani bilmasam, men qaytib o'qiyman deganda, keyin Bibi Xadija aytdilarki, sizni Muhammad payg'ambarlikka munosib ko'ribdi Alloh. Joyni tahorat qilib joy namozni shunday tashlasangiz, Alloh sizni og'zingizga soladi. Keyin bu kishi o'qiyveribdilar, o'qiyveribdilar, hech buni poyoni yo'q emish. Keyin men o'ylabdilar, ey tavba, menku mayli, umrim o'tadi. A ummatlarim, ular ish qilmaydimi? Ular ro'zg'or tebratmaydimi? Deb keyin rakatga bo'lgan. U meni o'qitolmaysiz. Yo, endi bilmagan narsamni, ba'zi narsalar bor, ba'zi narsalarni bilaman, ba'zi narsalarni bilmayman. Sizni o'zingizni fikringizni bilmoqchiman-da. Meni fikrim ko'p, buni tagiga yeta olmaysiz. Yaqinroq beraman. Momani keyin kelaman. Men bir kuni uyda bir qiz turibdi. Bir kuni bir sportlashni yaxshi ko'raman deyaptilar-ku, shuning uchun men ham. Mayli, bir kuni uyimda bir qiz turibdi. Xo'p. Turib men aytdim, shunga avqat qil deyin dedim, ko'nglim to'lmadi. Nimaga deganda, meni uyimga uzoqdan ikkita odam kelyapti. U turadi, kartishkani ko'p soladimi yo, suvni ko'p soladimi yo, ko'nglimdagidek qilmaydi. Ko'nglimdagidek yo'q. Men kelishimni bildingizmi? Shoshmay turing, shoshmay turing. Uni meni aytmang. Keyin turdim. Ovqat qilayotgandim, u qiz aytdiki, "Ey" dedi, "Xola" dedi. "Nimaga dedi, menga ishonmaysiz?" dedi. "Nimaga menga qildirmadingiz?" "O'tir, o'tir" dedim. "O'tir" dedi. Shunday ovqatni qildim, yaxshigina qilib, endi o'zimcha u ham. Har kim o'zini maqtaydi. Shunday ayvonga shunday pishirib, tayyor holi suzganim yo'q. Choy qo'ydim, xuddi mehmonni kutadiganday. Keyin assalomu alaykum deb ikkita xotin kirib keldi. Va alaykum dedim. Kiring, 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 kiring dedim darrov. Kiring, kiring dedim. Xuddi kutib olay. Sho'rchidan kelyapti. Qarang, 32 tomiri iyilib, bug'inma bug'ini shavshalib kelyapti. Keyin shunday kirgizdim, men aytdim, kelishlar qayerdan dedim, sho'rchidan dedi. Yuragim jig' etdi. Qarang-da. Hozir. Yuragim jig' etdi. Men aytdim, "Eh" dedim, "Yaxshi qilib turib, taom qilibman. Avval taom, keyin kalom." Shuni bilgandan keyin. Ana keyin biroq, ya kech bo'lsa bo'lsin. Biroq vaqt biz uchun vaqt ko'p. Tuproqdan tashqarimizmi hali vaqt ko'p, tuproqdan u yoqqa ketgandan keyin vaqt yo'q. Keyin shu yerga ekov kirdi, salomlashdim, nima qildim, dasturxon yozdim, birov aytdi, dasturxon yozmang menga dedi. Nimaga dedim? Men ro'zadorman, uzr dedim. Unisiga choy qildim, ichdi, kayfini rostladi. Mana qarang, odamni alqotiga odam zo'r emas. Zo'r emas. Keyin men polini ko'rib, ko'rsatib, keyin jo'natib yubordim. Yana kelamiz. Kelmang. Nimaga kelmang? Xullas, hozir bir xola bilan keldim, tanishim bilan. Mana folbinda uydan chiqdik. Siz aytdingiz, men ishonaman dedingiz, ha? Ha? Ishonasiz folbinga, to'g'rimi? Endi do'stlar, mana hozir oldimga guvoh turibdi, folbinga ishonadigan bir tanishimiz, o'zimizda bir znakomiy. Endi mana shu opaga aytmoqchiman, shu opaga men keyincha aytdimki, men akamni qidiryapman deb. Akamni qidiryapman dedim. Folga ishonmayman dedim. Ey dedim, akamni ismi Nasim dedim, to'g'rimi? Ismi dedimmi? Siz folga ishonaman dedingiz-a? Meni ismim Nasim. Men o'zimni o'zim qidirib yuribman. Meni o'zimni o'zim qidiryapman. Men hech qayerga qamalmaganman. Hech qayerga. Shu kungacha hech qayerga qamalganim yo'q men. Ha, do'stlar, o'zlaring mana shu videoni to'liq ko'rib, tushunib oldilaring, nima bo'layapti, nima qoyapti. Xullas, bizlar folbinlarni yolg'onchiligini men bilmadim, men necha marta isbotlab berishim kerak. Hozir juda ko'pchilik ayollar ishonadi, hozir kelgan ayollar ishonib kelgan ekan shu yerga. Sizga opa maslahatim, folga ishonmang, folga bormang. Chunki shu payg'ambarlaring deyapti-yu, даже
sallallohu alayhi va sallam deb aytolmayaptilar. E'tibor berdingiz-a? Bizlar aytmaymiz deyaptilar. Aytmaymiz. Ha, bizlar unday deb aytmaymiz deyaptilar. Daji, ha? Qo'rqadi, ha? Chunki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam na'lat qilganlar. Har bir ummatlariga aytganlarki, qaysi meni ummatim emas, agar folga borsa. Chunki bu folbinlar u dunyoga yo'nadi. Bilar ekansiz. Bu narsani bilar ekansiz siz. Baraka toping. Endi shu folbinlar Allohni qahrini keltiradigan insonlar bo'lsa, nima qilasiz u yerga borib? Endi shu Yo'q, opa, adashmang. Opa, adashmang. Hammasi Allohni o'zi aytganki, nima kerak bo'lsa, mana mendan so'ra. Mendan so'raki, men beraman degan. Endi shu yerga bitta narsa eslataman. Payg'ambarimiz Yusuf alayhissalom. Eshitgansizmi? Payg'ambarlarning ichida eng chiroyli payg'ambar. Chunki bizni hamma payg'ambarlar chiroyli bo'lgan, lekin husnni go'zallikda shu payg'ambarga ko'proq berilgan. Endi mana shu Yusuf alayhissalom payg'ambarimiz bu hammamizga, hammamizning payg'ambarimiz. Hamma payg'ambarlar bizning payg'ambarimiz. Bironta payg'ambarni bu palonchaniki, bu qavmniki deyilmaydi. Nechta payg'ambar tushirilgan bo'lsa yer yuzida shu nechta payg'ambarga, nechta insonga vahiy kelgan bo'lsa, bu hammasi mana shu payg'ambarlik vahiysi kelgan bo'lsa, shu bizlar payg'ambarlarimiz. Ana shu Yusuf alayhissalom payg'ambarimiz shu nima qilganlar? Bir kishi turish, nimaga zindonga tushgan paytlari zindondan shu nima chiqarib yuborsin meni. Shunga bir yetkazib qo'ying, men shu yerda edim. Chiqishga yordam bersin deb bir so'raganlarda, uzr agar qanaqadir frazalarga, qanaqadir so'zlarga noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, buni oldindan uzr so'rayman. Ana shunda yana bu aytib yuborgan insonlar bor-ku, Allohni qudrati bilan 7 yil esidan chiqib ketadi. Shu nimaga zindonga zindonga turgan Yusuf menga shu gapni aytib edi deganda 7 yil esidan chiqarib yuboradi. Keyin 7 yillarga esiga tushadi-da, keyin borib kechiring. Meni keyin esimga tushdi deb shu borgan paytlari, shu inson borgan payti ana shu yerda Yusuf alayhissalom payg'ambarimiz aytadilarki, men xato qildim. Men bandadan emas, Allohdan so'rashim kerak edi. Chunki Alloh o'zi aytgandiki, mendan so'ra. Oyatlar bor-da, nima bo'lsa mendan so'ranglar degan. Qalaqadir folbin, qalaqadir firibgar, ala ya nima edi mana bu har qanday mana bu jinlar bilan muomala qiladigan yoki mana shu fitna qiladigan insonlar bilan aloqa qilmaslik kerak. Meni hozir shunchalik nafasim qaytdiki bu xonaga kirib. Chunki meni niyatim men bularni yuzini, asl basharasini ochish. Bu nima? Mana va siz borda bor odamlarni ko'rib. Chunki ha, men agar bularga ishonib, nima bo'lib kelganimda edi. Men bularni xonasidagi bu atmosferaga men sirozi ko'nikar edim. Sirozi mana bu hech narsa sezmaganday bo'lib o'tirishim kerak edi. Lekin men bu xonasiga kirib, men shunchalikka bo'g'ildimki, ishoning, men u xonasiga jin borligini men to'chni bilaman. Ana shu o'tirgan xonamizga bir nechta jinlar bor edi. Men bu jinlarni ko'rganim yo'q, lekin men bilaman bular jinlar bilan muomala qilishini. Xullas do'stlar, agar xohlasalaring, bu ham bir islomga xizmat bo'ladi. Nima qilasam bu bilan shug'ullanib, la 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 qiladiganlarga men aytmoqchimanki, men ko'pchilik, juda ko'pchilik insonlar adashyapti.
Allah turgan yerde boşka kanakadır Allah'tı yaratken mahlukuya borup kanakadır bir sığınan da yakıp senge iş onamız deyiş bu Allah'a şirk getiriş böyle adam. Dostlar ben bu yan bir İslam'a hizmet böyle adam. Ben de bunlar sana ilmi bor insanlar düşünadı. Doğru ben bunlar sana özümde ilimli deyiş ki hakkım yok. Hakikaten hem denizden tomçuyum ilimim yok. Lekin men shuni sen bilaman ki, meni qilib yurgan mana bu xuliganligim bu islomga xizmat bo'ladi. To'g'ri, kimdir sharmanda qilyapman, lekin kimdir? Allohni o'zi qahr bilan qaraydigan bandaga payg'ambarimizni g'azabini chiqargan insonlar bor mana shunday. Men bularni sharmanda qilaman. Men oldin aytganimdek, men bularni sharmanda qilib, prosta kayf qilaman. Sog'inglar do'stlar. Komentariyaga o'zlaringiz fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Dalchi davom etadigan bo'ladigan bo'lsam, laykni gummillatib taylab tarqatib tashlanglarki, men prosta maza qilay, meni podersha qiladigan odamlar ko'p ekan. Sizlar men bu narsaga qarshi yanada kurashaveraman deb. Sog' bo'linglar, yana gaplashamiz.